Dada ko'rmaysizmi? Ana negativchilar yana keliningizga yozganda, milisaga borib top kelar shuni. Ha, uyi kuysin shu negativchilarni. Top bolam, top. Qo'ying shuni darb Indamay. Ye, ana o'g'ling keldi. Topildimi? Topdim. Kim ekan? Mana qo'shnining o'g'li. Ha, uzr, katta. Sattorning o'g'limi? Ko'rolmaydi-da bular, ko'rolmaydi. 15 sotka beringizlar. Bu hali hammasi emas, dada. Negativlar juda ko'p. Milisa aka bitta-bitta o'qib bering. Demak, birinchi profil sohibi Sohiba Chaqmoq. To'xting, topaychi. Ammangizning nomida ochilgan ekan. Amma? Sizni rosa hurmat qilardim-ku, amma. Nima deb yozibdi bu? O'qi qani. To'ylarda jakillab qo'shiq aytgandan ko'ra, uyingda lo'pillab qaynonangni xizmatini qilsang bo'lmaydimi deb yozibdilar. Ha? Ish qilsin-da. Sanga nima? Tur yiqil uyingga bor. Ichimizda olajilar saqlagan ekanmizda. Demak, keyingisi Janichka 108. Bular onangiz ekan. Voy, Ona? Ey, sharmanda. 108 ham qo'yasan profilingni. Nima deb yozibdi bu? Ey, mayli, o'qimay qo'yavering. O'qi. Munisani zapal videosini ko'rmoqchi bo'lsanglar, profilimga o'tinglar deb yozibdilar. Onajon, qanaqa video? Nima videosi bor senda? Yo'q, ey, mana подписка ma, propiska ma, ana shu ko'paysin degandim-da. Sanga nima? Sharmanda qilding milisani oldida. Yana bitta bor ekan. Qaha Svitochik. Ukangiz ekan. Nima deb yozibdi, o'qi. Kalta kulta kiyib yurasan, eringga ham qoyil qolmadim. Chimo ekansiz, chimo. Menga qara. Akang chimo bo'lsa, sen nima svitochik qo'ygansan profilingni? Atirgulmisan? Mazam qochyapti adasi. Sharmanda bo'ldik. Nimaga faqat o'zimiznikini yomonlashni bilamiz? Uni поддержка qilishni o'rniga faqat negativ yozamiz. Nimaga? Uzr, kechirasizlar, oxirgisi bittasi qolibdi. Kim u? Sevinchga 69. Dadangiz ekan. Dada? Shuni ham topdinglar. Qanday topdinglar uni? Yo, o'qingda nima debdi? Ya o'qimang kelin. O'qiydi. Hamma joying sun'iy. Tabiiy joying qoldimi qizaloq deb yozibdilar. Dada sizdan kutmagandim lekin, bor-ku. He, uyalmadingizmi shunday deyishga? Negativ yozsang senga hamma e'tibor berar ekan, yozmasang hech kim e'tibor bermas ekan. Mana Sizga nima endi shu?